Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Ozodaxon opamizni qo'shiqlariga challenge. Sevgilim. Hammasi Allohdan. Xudo xolasa konsertlarda ko'rishamiz. Konsertga boramiz inshaalloh, Ozoda opa. Bu videoni maksimalni tarqataverasizlar. Inshaalloh. Allohga oson. Omon bo'linglar. Sevdim deding, sevaman dedim. Bo'ylaringga guldek yarashdim. Yoshligimning yozidagi oq seni xatolarga almashdim. Sevdim deding, sevaman dedim. Bo'ylaringga guldek yarashdim. Yoshligimning yozidagi oq seni xatolarga almashdim. Kiprigimdek to'kilding ketding, ko'nglim bilan birga yig'lashdim. Dutorimning torida kuylab, kuygan navolarga almashdim. Dutorimning torida kuylab, kuygan navolarga almashdim. Sevgilim, ah seni xatolarga almashdim. Bir seni ko'zlari qarolarga almashdim. Sevgilim, ah seni xatolarga almashdim. Bir seni ko'zlari qarolarga almashdim.